Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari, bizni muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar, YouTube ishqozlari. Mana bugun haftaning juma kuni, hammani kirib kelgan juma ayyomi bilan tabriklayman. Bugun 17-iyul. Bugun biz Farg'ona viloyati Rishton tumani O'yrat mahallasidamiz. Bugungi video syomkamiz og'il solish haqida bo'ladi. Mana shlaka blokdan og'il solishdi. Molxona va yarim qo'yxona ularga unda qolsa shu haqida qo'ldan kelgancha yordam berish harakat qilamiz. Bundan biz 5 kun 6 kun oldin o'sha silos chiqaradigan akamizning uylaridan syomka qildik. Xuddi o'sha akamizda og'illari bu. Silosni bosishi bo'libdi. Mana hozir asalarlari bor. Asalarlarini ham avgust oyiga o'tib, xudo xolsa asal olishar ekan. O'sha asal orish jarayonini bitta syomka qilamiz, xudo xolsa. Hozir siloslarni bosib qo'yishdi. Mana mashinaga Makka kelgandi. O'shani silos bosish jarayonini syomka qilib chiqargandik. Hali og'illari bitgan yo'q, lekin ko'p obunachilarni so'rashganda mana qo'ldan kelgancha yordam berish harakat qilamiz. Hammasi shlaka blokdan bo'lgan. Temirlarni qo'yib qo'yishgan mana 76 deymi 100 litr bilan qo'yib qo'yishibdi. Shu haqida qo'ldan kelgancha yordam berish harakat qilamiz. Videolarimizda kamchilik xatolari bo'lsa uzr so'raymiz. Yoqsa like bosib, o'z fikringizni kommentariyada qoldiring. Va kanalimizda yangi mehmonlar bo'lsa, videoyimizni kuzatib borayotgan bo'lsangiz, ekraningizda o'ng tomonida pastki tarafida qizil podpisatsiya tugmasi bor. O'shani bir marta bossangiz, bizga obuna bo'lasiz va biz kirgizib borayotgan videolarni har doim birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasiz. Va Telegram kanalimiz bor. Bozor olami deb yozsangiz, Telegram kanalimiz chiqadi. Lotin harfida. Ikkinchi o'tib obuna bo'lib qo'yishingizni iltimos qilardik. Sotiladigan mollar, shu qiziqarli ma'lumotlar, goh-gohida bitta-ikkita qo'ylar sotiladigan bo'lib qolyapti, mollar va uylar chizmalari, shunga o'xshagan narx-navolarni ikki ham joylab boramiz. O'tib bemalol obuna bo'lishlaringiz mumkin. Mabodo topolmay qolsalaring, o'sha opsional videoning tagida, mana shu videomiz tagida opsionalda qoldiramiz. Qani bizdan yiroqlashmang, biz boshladik. Ana hurmatli obunachilar, video syomkamizni boshladik. Akamizni qo'llari jichcha bandroq ekan, o'zimiz so'rab-so'rab sekin sizlarga yetkazib berish harakat qilamiz. Og'ilimiz asosan eniga 6 ga, qolishi ichi qolishi 6 ga 18 metr ekan. 6 ga 18 metr, u tarafi yana yemxona ekan, o'sha bu tarafi 6 ga 5 metrlik yemxonamiz. Hozir yemxonani ham ko'rsatamiz. Hamma shlaka blokdan bo'lgan, forchkalari qo'yilgan. Bu tarafga mana katta-katta forchka qo'yilgan. Kelajakda bir kecha deraza o'rnatishar ekan, ochilib yopiladigan, ko'tarilib ochilib yopiladigan qilib qilishar ekan, xudo xolasa. Mana bu yerimiz yarim yemxona bo'lar ekan, o'sha sholxa, bolxa, kunjara shunaqa bosadigan joy. Bu yerimizni ichi qolishi eniga 5 metr, uzunligi o'sha 6 metr. Oldi ochiq bo'ladi, ustida naves bo'ladi bu yerimiz ham. Yemxona xudo xolasa. Yo'loqchamiz, qolgan yo'loqchamiz 1.70 yo'loqcha qolgan. Bunimiz ichi qolishi 60, bunimiz 15 dan 30, 90 santimetrga oxir qo'yilgan ekan. Ichini yana xudo to'ldirishib, kafel bosib, o'sha latoks nima qilib qilishadi. Bu tarafimizga o'sha tagiga endi g'ish bosishar ekan. Xudo xolsa kech salqin kuzda bitiramiz deyapti. Ustilarini nima qilib shipir bosib, o'sha taxta qo'yib, ikki tash qilib, tepasiga somon bosadigan qilib qilishar ekan, xudo xolasa. Lekin ketgan nimamiz? Общий. Hammasi shlaka blokdan bo'lgan. O'sha shlaka blokimiz o'pishib ketgan shlaka bo'lgan. 625 tonna shlaka blok ketgan ekan. Mana shu yerdan to aylanib nariga oxirigacha mana shu og'ilimiz yemxonasi bilan bitkicha 625 tonna shlaka blok va 55 tonna manaqa tumbasi ketgan ekan. Bularimiz addenlik olishgan ekan. 55 tonna tumba, tumbalarni ichini ham o'sha to'rt qator armatura tashlashib to'qishib chiqqan ekan, sement qo'shib juda ham baqot bo'lgan ekan. 625 tonna 2400 so'mdan shlaka blokni olishgan ekan va o'sha urib berishi 1100 so'mni urib berishgan ekan. O'zi tengyamini hamma joyda tengyamini urishyapti. 1100 so'mdan urib berishgan ekan. Urganda ham ustaga kelamiz mana metimiz az forchka ekan mana. Hozir buni faqat o'sha qo'shni tarafni yopib turish uchun qo'yib qo'yishdi mana 4 tani. Bet forchka. Ichini tuproq bilan to'ldirib chiqishgan ekan. G'ovaylik joyi bo'ladi. O'shani orasini hamma g'ishtini to'ldirib turib, keyin urib chiqishgan ekan. Oralari qum bilan tuproq bilan to'lgan va keyin rastov bilan urib chiqishgan. Xullas 625 ta shlaka blok va 55 dona tumbasi ketgan ekan o'sha. Kolonna deymizmi, tumba deymizmi, o'sha tumbasi ketgan ekan 55 dona. Keyingi masalamiz. Bekka 2 kamaz shebeng ketgan ekan. O'sha katta havo, o'sha yevroda 2 kamaz shebeng ketgan ekan va 5 tonna 5 tonna 200 deyishadi, 5 tonna sement ketgan ekan. Общий oxirlari-yu rastovlari, sesmalari. Mana sesmalariga ham har bitta o'sha
Nimamizda sedeshkamiz deymiz, nima deymiz? O'shanga to'rt qatordan almatada yashagan, 12lik, to'rtta almatada, tepasiga ham to'rtta. Sismaga pon to'rtta almatada yashagan ekan. Xudo tepasini juda ham baxvat qilib, o'sha o't bosadigan, somon bosadigan o'txona qilinadigan, xudo xolasa. Juda chiroyli chiqqan. Bitib qolgan ekan, yana syomka qilamiz. Hozir karantin bo'lganligi sababli ham obunachilarimiz ko'p iltimos qilishdi. O'sha syomka qilib sizlarga taqdim qilishga harakat qildik. Osha hozir oxiridan qo'yilgan ham bu taraf qo'yxona bo'ladigan. Xudo xolasa 20 tacha qo'yxona qilishadigan, kletka qilishib, tagini osha ko'tarishib, taxtadan qilishib qo'yxona qilishadigan xudo xolasa. Qo'y bilan novvos emlashadigan xudo xolasa. Niyatlarga ketsa mana. Bu taraflar qo'yxona bo'lar ekan. Mana shunaqasiga polni kletkani o'rnatishadigan xudo xolasa. 15-20 ta qo'y sig'adi bemalol bu tarafiga osha g'ish bosishib, bu tarafini yo'loqcha qilishib, go'ngini bu tarafga chiqaradigan qilishib qilinadi. Mana o'sha mittasi 7-8-10 sotki borib bormaydigan joyimizda ana silostop bosishgan. O'sha bir pressdan oshiroq silos tushdi. O'shani bosishib o'tganda sabar syomka qildik, chiqardik. O'zlarini o'sha apparatlari va traktorlari o'shanga moslashib qilishdi. Mana shakamiz bo'ladi. Xudo xolasa 1-2 kunda o'sha makkani chiqaradigan apparatlari ham bor ekan. Sotani shuni sizlaringiz makkasini addenni, sotasini addenni qilib beradigan o'sha nimalari ham bor. Uni ham chiqaramiz. Mana asallarda ham xudo xolasa yaqin kunlarda asalni olishadi. Buni ham syomka qilamiz, xudo xolasa bizlar chaqiramiz deyishdi. Shu mana 625 ta shlakoblok ketyapti. 2400 so'mdan olishibdi 18 ga 6 metrlik joyimizga. 18 ga 6 metrlik og'limiz va 5 metrlik nimamiz ham bor. 5 ga 6 lik yemxonamiz ham bor. Obshim yemxonamiz bilan og'limiz bo'lib 625 ta shlakoblok va 55 dona tumba ketyapti. Xohlovchilar bo'lsa tumbani o'rnini bu bunaqa turbadan qo'yib ketsa ham bo'ladi. Xohlovchilar bo'lsa o'sha shlakoblokdan o'sha qo'yib ketsa ham bo'ladi. 100 lik turba qo'yilgan mana ustiga xoriga. Endi bu tarafga ikki tarafga o'sha teraklardan tashlanib turib, ustini tomni yopib turib, yag'in shipr qilinadi, ko'tariladi tepasida xolasa. Hozir asosiy ishlari bo'pti, endi tepalari qopdi, shiprlari va mana g'ish bosishadigan xudo xolasa. Kuzga xudo xolasa bitirib olamiz deyishdi. Agar bitib qolsa yana bitta syomka qilib chiqaramiz. Juda og'imiz chiroyli tushgan. Quyoshga teskari bo'lib salqin joyga tushgan mana. Ana shu nimalar sismalariga ham o'pishi. To'rt qatordan 12lik almatorga tashlangan ekan. O'pishi ketgan summasi 19 millionga yaqinlashib qolibdi. 19 million shunaqa usta pullari ketgan rasxodlari. Materiallari shu holatga kelguncha olgan materiallari bilan ustoplar hammasi bilan 19 millionga mana shu holatga kelyapti hozir. 18 ga 6 og'ilimiz va 5 ga 6 yemxonamiz bilan birgalikda. Polni qarang, 4 ta o'sha nimasiga, burchaklariga hammasiga almatora tashab chiqishdi. Sismalariga tur qatar almatora tashalgan. Mana qismlardan ham chiqarib ketishgan. Almatora mana bitta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 12likdan chiqarib ketishgan ekan. Ustiga ham 4 ta ketgan deyishyapti. Har bitta manaqa sedeshkamizga ham 12likdan 4 qator armatura tashilgan deyapti. Juda ham baqvat mustahkam og'il bo'pti. Shu 100 yil xizmat qiladigan og'il bo'pti, xudo xolasa. Keyinchalik maqsadlari bor ekan. Devor tarafga uzun qilib o'sha qo'yxona qilishadi. Bir tomonlama turadigan o'sha katagini. O'sha nima deydi? Kletkani boqadigan qilishadigan. Oxirigacha 70 ta 50 ta qo'y sig'adi. Kata qilsa. Shu hurmatli obunachilar, mana qo'ldan kelgancha syomka qildik. Kamchiliklari, xatolari bo'lsa uzr so'raymiz. Yoqmasa like bosib, o'z fikringizni kommentariyada qoldiring. Asarlarni ham hozir kutib qolasiz degan umiddamiz, chiqaramiz uni ham. Obunachilarimiz ko'pchilik so'rashyapti. Hozir mana makkani olishib, o'sha sotani nima deydi? Silosni ko'mishini makka ekib qo'yishdi o'rniga. Ana og'limizni oldi tarafdan ko'rinish. Juda chiroyli chiqqan, bitgandan keyin usti ham o'sha 2 metr ko'tarilar ekan, somon o't bosadigan o'sha beda bosadigan joyimiz bo'ladi. Bu tarafimiz navez yemxona. Juda ham qulay, ixcham og'il tushgan. Mana asalarlarimiz hozir qarashyapti уже xudo xolasa avgustga o'tib olinadi. Asalni yig'ishdi xudo xolasa. Mana o'tgan safar ko'rsatgan joyimiz mana. O'sha bekka nimani bosib qo'yishdi. Silosni. Silosni yaxshilab tramovka qilib, ustiga o'sha tuzdan sepib turib, oltin gurgut. O'tgan safarda gurgut daraxtida o'sha oltin gurgut, paxtalarga sepiladigan sariq dori bor-ku. Ko'pchilik bilsa kerak,
o'sha oltin gulgut ustiga sepib, o'zi tagiga ham ustiga sepsa o'sha bozlanish bo'lmaydi, o'sha qorayib ochib qolmaydi. O'sha eng tagida, eng ustida o'sha nam ko'p joyida o'shunaqa bo'ladi. Chirib qolaydi, o'sha gulgutlar o'sha narsani oldini oladi ekan, oltin gulgut. Shuning uchun tagiga va ust tarafiga o'shandan sepilsa yaxshi turadi. Men buni o'sha firmalardan, o'sha katta-katta mol firmalar, o'sha boqadigan nimalardan borib ko'rganman ko'zim bilan, shuning uchun o'shalarni ko'rib turib aytyapman. Yaxshi turadi, oltin gulgut sepilsa o'sha bozlanib ketish bo'lmaydi ekan. Mana mana shu hozir bir prinsipimiz tushibdi, mana o'sha yaxshilab tromovka qilib, tuzdan sepib, tromovka bo'lgan va oltin gulgut sepib turib, ustiga salafan tashab, salafan ustidan mana tuproqni o'sha bir qarij, bir yarim qarij qilib tuproq tashlash qo'ygan. Bo'ldi, shu bilan turaveradi. Xudo xolasa dekabrdan ochib yegishni boshlasa bo'ladi xudo xolasa. O'shangacha sap-sari bo'lib tilla rangga kirib ketadi o'zi. Ochib, sirasi xolasangiz, bir ko'pchilik somon aralashtirib bo'lsadi, u ham bo'laveradi. Ko'pchilik masalan, ko'p firmalarda ko'rdim, slosni ochgandan keyin somonni o'sha drablikdan o'tkazib maydalangan, o'shani aralashtirib, ertalab beradiganini kechqurun aralashtirib qo'yadi, kechqurun beradiganini ertalab aralashtirib qo'yib beriladi. U ham bu ham ikkalasi ham bir xil effekt beraveradi, xudo xolasa. O'sha slosni o'zini bersa, namlik ko'p bo'ladi, molga sovuqlik keladi. Shuning uchun somon aralashtirmasa yaxshi bo'ladi, xudo xolasa. Shu hurmatli obunachilar, shuning bilan video syomkamiz o'z nihoyasiga yetdi. Videolarimizda kamchiliklar bo'lsa, har doimgidek uzr so'raymiz. Yoqqan bo'lsa like bosinglar, asarlarni kutib qo'yinglar, xudo xolasa chiqaramiz. Yaqinda avgust oyiga o'tsa, asarni olishadi. Xudo xolasa sizlarga taqdim qilamiz, xudo xolasa. O'zimizdan bir ikki asar olamiz bahonada. Olmasinlar. O'zi bol yig'ib qoptimi, tog'a? O'zi bol yig'ib qopti mana. Onaqa kiymez ekan, chaqmaydimi? Ha. Mana shu oqarganlar nimada endi, bol asal. Bekit bekitayotganlar o'sha asal bormi shu yerda? Shu hurmatli obunachilar, xudo xolasa 15 kundan keyin kepsiyomga qilamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Bizdan ehtiyot qilinglar. Biz bugun og'il to'g'risida ma'lumot bergan ekandik. 19 millionga borib bormay shu holatga to'xtayapti. Yana xudo xolsa kamida bir 15 million ketsa kerak. Shipillari bor, tom bor, buni hali ichiga g'ish bosiladi, kletkalar olinadi. Xudo xolsa bitgandan keyin hafta to'liq ma'lumot beramiz qanchaga to'xtashini. Rahmat e'tiborlaringiz uchun.